G'alati bo'lib qoldingizmi? Birdan gap eshitsangiz, yig'lab oldimda. Qattiq urishgandirda eringiz. Oyisi qayerdanman dedingiz? Sirdaryodan. Sirdaryodan a? Oyijonisi, bilmadim, nimaga unaqa anaqa qilishgan. Bolangizni почка si ham yaxshi, boshi ham yaxshi, miyasida suvi ham yo'q, почка si shu buyragida ishib ham ketmagan. Xavotir olmang, hammasi joyida. Uydagilaringizga ham aytib qo'ying, sizni bunaqa urishmasin, homiladorni urish mumkin emas. Bunaqa siqilmangda, yaxshimisiz endi? Ancha xotirjam bo'ldim. Да, конечно, zo'r. Nafaqat bolangiz yaxshi, balki juda.